Ota, men bu gaplarni sizga har doim ham ayta olmayman. Xuddi siz menga yaxshi ko'rishingizni ayta olmaganingiz kabi. Sizni charchaganingizni, toliqqaningizni, har kuni nafsingizga qarshi kurashib biz uchun tong sahardan ishga otlanishga majburligingizni va bularni faqatgina bizlar uchun qilayotganingizni yaxshi bilaman. To'g'ri, hozir ishlarim unchalik yaxshi emasdir, lekin men hammasi yaxshi bo'lishi uchun harakat qilyapman. Xuddi siz kabi. Shunday kun keladi. Endi ishlashingizga hojat yo'q deyman ota. Va shu kunda mendan baxtiyor odam bo'lmaydi. Sizni yaxshi ko'raman. Ota, men bu gaplarni sizga har doim ham ayta olmayman. Xuddi siz menga yaxshi ko'rishingizni ayta olmaganingiz kabi. Sizni charchaganingizni, toliqqaningizni, har kuni nafsingizga qarshi kurashib biz uchun tong sahardan ishga otlanishga majburligingizni va bularni faqatgina bizlar uchun qilayotganingizni yaxshi bilaman. To'g'ri, hozir ishlarim unchalik yaxshi emasdir, lekin men hammasi yaxshi bo'lishi uchun harakat qilyapman. Xuddi siz kabi. Shunday kun keladi. Endi ishlashingizga hojat yo'q deyman ota. Va shu kunda mendan baxtiyor odam bo'lmaydi. Sizni yaxshi ko'raman.